Pastroq soling. Qassobga tegganingiz yo'q. Xo'p bo'ladi. Tuzini ham pastroq soling. Kechasi bilan baliqdek suv ichdim faqat. Xo'p bo'ladi, ajab, xo'p. Ovqatga mudam mehr bering. Faqat telefon ko'rib o'tirmasdan. Xo'p bo'ladi, oyijon, xo'p. Xo'p bo'ladi, oyijon, xo'p bo'ladi. Xo'p, xo'p, xo'p deydi, o'z bilganidan qolmaydi. Ishingizni qiling, menga qaramang. Xo'p bo'ladi, oyijon. U yana xo'playdi ya, bu yana xo'playdi ya. Dildor, nima qilib o'tiribsan? Tur, onamga yordam bersang bo'lmaydimi? Ha, bolalarga qarayapman. Onam shu yoshga kirib o'zlari ovqatga o'tiribdilar. Nima qilay, bugun bolalar rosayam injiq bo'lib qolishdi. Shunga ikkalasiga ham qarab o'tiruvdim. Yaxshiyam shu bola bor, bahona qilasan. Bo'lmasa qanaqa bahona qilarding? Tur, bo'l, chiq. Xo'p. Menga qarang, ho kelin. Oyijon. Oshni tuzukroq qiling, guruchlar dirkillab tursin. Hozir men o'tgan safargiga o'xshab shovlab tashlamang. Oyijon, qilgan ovqatim yoqmayaptimi? Yoqmayapti, nima edi? Unaqada kelib o'zingiz qilib oling, xo'pmi? Voy, betginangdan osilgur nima deding menga? Ha? Ha, tilingga zahar, o'g'lim kelsa har ko'zginangni uyutib qo'yaman man sani, hommi? Manga desa undan ham kattasiga yeting. Dildor, onamga nima deding? Ha, nima demman? Hazillashdim, siz yaxshi ko'raman debsan. Shundoq bo'lsin.